Bugungi temada bedamas, sizlarga boshqachasidan ko'rsatamiz. Zalda ertalabda kofe ichishga qiynayapsizmi yo protein ichishga qiynayapsizmi? Shunday suvni qo'yasiz, o'zi 1 sekundda aralashtirib beradigan yangilik smart termoslarimiz kelgan. Sizlarga bitta ochib ko'rsatmoqchiman. O'zi aralashtirib beradi. Akalar, Porodo brendidan ko'ryapsizlar. Sensorli, bu yerlarda zaryadka qiladi. Hop, ochib ko'rsatamiz. Ha, to'kilib ketmaydi. Mustahkam qilingan. Mana, aralashtirib beradiganlari ko'rinayotgan bo'lsa, o'zi bu yerda zaryadkasi bor. Uni ham ulab ishlatib ko'ramiz. Birinchi фишка sini ko'rsatamiz. Tagi ham липучка li ekan, biror joyga qo'ysangiz mustahkam turar ekan, mana, to'kilib ketmaydi va ikkinchisi, simlari ham magnitli ekan. Ha, ko'rayotgan bo'lsanglar, ha, ulanyapti va yaqib ko'rsatamiz endi sizlarga. Ha. Aylanyapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar va qo'ysanglar ham ancha muncha joyidan to'kilib ketmaydi ekan. Bu birinchi varianti. Kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Sonlari chegaralangan, bemalol Actechga murojaat qila olasizlar. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.